Respublikamiz hududida karantin choralari sezilarli darajada yumshatildi. Ammo kasallikning keng ko'lamda tarqalib ketishiga sababchi bo'luvchi omillarning eng muhimlari amalda qoldirildi. Bulardan biri shaxsiy transport vositasida viloyatlararo yo'lovchi tashish faoliyatidir. Taqiqlar bo'lishiga qaramasdan ayrim haydovchilar yo'lovchi tashish orqali 1-2 so'm pul ishlab qolishga harakat qilishmoqda. O'zi qayerda turasiz? Jizzaxda turamiz. Jizzaxda turasiz. Lekin zavodiga ishga ketyapti. Siz viloyatlararo qatnov amalga oshirib, bevosita karantin qoidalarini buzyapsiz. Qayerga ketyapsizlar hozir? Qayerga? Chirchiqqa. Chirchiqqa. Bular aytayapti, Bukaga ketyapman deyapti. Sizlar Chirchiqqa deyapsizlar. Endi Bukaga. Aytayapti haydovchi. Bu o'zingizlarni o'zingizlar aldayapsizlar. Ishlash uchun kelayotgan quruvchilarni ish joylariga olib kelishning ham o'z talablari bor. Bu talablar karantin tartiblarida belgilab berilgan. Lekin shuni bahona qilib, noqonuniy yo'l bilan go'yoki ishchilarni olib kelayotgandek yo'lovchi tashiyotganlar ham uchrab turibdi. Xorazmdan kelyapsizlar. To'g'rimi? Masalan, konkret bir ishlaydigan qo'lingizda hujjat bormi? Shu yerda ishlaydi degan. Toshkent shahrida shu qurilishdami, yoki qurilish firmada ishlaydi degan. Yo'q-a, unaqa narsa. Hech qanaqa test topshirmasdan, hech qanaqa masalan tibbiy ko'rikdan o'tmasdan viloyatlar aro qatnovi amalga oshiryapsizlar. Ham o'zingizlarni va boshqalarning hayotiga xavf tug'diryapsizlar. Ma'lumki, Toshkent viloyatining bir qator shahar va tumanlari, jumladan Yangiyo'l ham koronavirus tufayli qizil hudud toifasiga o'tkazilgan. Shu sababli ham mazkur hududda xizmat kuchaytirilgan tartibda olib borilmoqda. Hozirgi kunda karantin qoidalari birmuncha yumshatilishiga qaramasdan ayrim haydovchilarimiz shaxsiy transport vositalarida yo'lovchilarni tashishi aniqlanmoqda. Ma'lum bir pul evaziga o'zini sog'liklaridan kechib, yo'l harakati qoidalarini ham buzib, tegishli hujjatlarsiz, tegishli ruxsatnomalarsiz harakatlanganliklari aniqlanmoqda. Hozir shunday holatlarda SES xodimlari bilan birgalikda tegishli choralar ko'rilmoqda. Shu kuni to'xtatilgan va tekshirilgan transport vositalari orasida tegishli hujjatlar va ruxsatnoma bilan zarur ish tufayli yurganlari ham, karantin talablarini mensimasdan, uni buzgan holda harakatlanayotganlari ham, qoidalarni qo'pol ravishda buzayotganlari ham uchradi. Toshkent viloyatida nima qilib yuribsiz? Farmatsiyada dori olish ketayotgan. Doriga? Hop, nega 4 ta yo'lovchi bilan ketyapsiz? Yo'q, 4 ta yo'lovchi emas, yo'lda turishgan ekan oldimda. Hurmatli haydovchi, yo'lovchi tashish mumkinmasligini bilmaysizmi? Sizga nisbatan hozir SES xodimlari bilan hamkorlikda ma'muriy bayonot rasmiylashtiriladi. Shu kungi reyd davomida 20 dan ortiq haydovchiga karantin talablarini buzganligi uchun tegishli choralar ko'rildi. Transport vositalari vaqtinchalik jarima maydonlariga kiritildi. Haydovchilarga esa sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi xodimlari tegishli tartibda choralar ko'rishdi. Reyd tadbirlari davom ettirilmoqda.